kanalizasiya qozilib, ustiga to'rtta shag'al tashalib, ustidan tuproq tashalib, chang bo'lib o'sha yerdagi domdagi fuqarolarga, insonlarga juda katta bir zarar yetkazgan hokimimiz Erkin Alimovda asfalt zavodi bo'la turib, lekin turniga mana shunaqa qilib loy qilib tashlagan, ana qoldirib, mana shag'alni mana to'rtta taylab qo'yib, ustini tuproq. Assalomu alaykum do'stlar, ko'rishib turganimizdan bog'oyatda xursandman. Men xalq manfaati uchun kurashamiz kanalining admini. Bugungi mavzuyimiz Muzrabot tumanida kanalizatsiya uchun katta trassani oldidan kanalizatsiya quvurlari qozilib, lekin afsuski o'sha quvurlarni qozganidan so'ng uni ustini yoki asfalt bilan yoki bir shunga o'xshaydigan bir narsa bilan yopish kerak edi, lekin afsuski bu narsani guvohi bo'lib ko'rdik o'zimiz. Kanalizatsiya qozilib, ustiga to'rtta shag'al tashalib, ustidan tuproq tashalib yopilib kelmoqda. Bu vaholanki yomg'ir yog'ganida yoki bo'lmasamki avtomobillar qatnovga qatnov bo'lib qolgan vaqtlarida cho'kib ketishi mumkin, cho'kib ketadi ham aniqrog'i. Vaholanki yoz paytida, hozir mana kunlarimiz isib bormoqda, kunlarimiz isigan paytda chang bo'lib o'sha yerdagi domdagi fuqarolarga, insonlarga juda katta bir zarar yetkazadi. Sababiki uygacha bu chang kirib boradi, undan tashqari rayonda o'zi hamma yo'llari chang rasvo yotibdi, yurishda umuman iloji yo'q. Buni dard ustiga dard qo'shilib kelmoqda do'stlar. Tushunmay qoldim, Muzrabot tuman hokimimiz Erkin Alimovda asfalt zavodi bo'la turib, lekin afsuski ko'chalar mana shunaqa tuproq bilan to'ldirilyapti, yamalar mana shunaqa eski qurib ketgan asfalt yoki bo'lmasamki mana shunaqa tuproq bilan, kesak bilan mana shunaqa qilib yamalarni to'ldirib kelmoqda. U kanalizatsiyani biz videoga olganmiz, qanchalik rasvo bo'layotganini, chala har bitta ishda chala, hech qanaqa bir ishda oxiriga yetkazib qo'yish yoki bo'lmasa bir sifatli qilish degan narsa, hamma narsa ko'zi ko'rsin nomiga bo'lib qolyapti do'stlar. O'zlaring ko'rasizlar, tomosha qilasizlar, videoni oxirigacha tomosha qilinglar, podpisatga bo'lishni unutmanglar do'stlar. Qanaqa mavzu bo'lishidan qat'iy nazar, vakolatimiz doirasida muammolarni eshitib yoritib berishga harakat qilamiz do'stlar. O'zlaringni aslanar kelayotgan ro'za-i Ramazon muborak bo'lsin hammamizga. Zeroki ota-onalaringni duosini olinglar, zeroki duo har xil balolardan asraydi do'stlar. O'zlaringni ehtiyot qilinglar, yaxshi kunlarda ko'rishamiz nasib Xudo xohlasa. O'sha joylar ham biz xohlaganday asfalt bo'ladi degan umiddamiz. O'zlaringni asrang. Mana do'stlar, kanalizatsiya quraman deb mana shunday qilib kanalizatsiyani joyini tuproq qilib mana shunday rasvo qilib tashlagan. Mana aka ustini, mana har doim aytganimizdek, mana kanalizatsiya joyi katta sentralni yo'l, mana aka asfalt yaxshi asfalt, mana shuni qozib nima deydi, asfalt qilish o'rniga mana shunaqa qilib loy qilib tashlagan. Mana ahvolni ko'ryapsizlar, mana aka chala bitgan, mana Muzrabot tumanida mana shunaqa narsalar bo'lyapti. Asfalt o'rniga mana ko'ryapsizlarmi, mana asfalt o'ygani, mana aka Muzrabot tumani, mana aytsak ishonmaysizlar, mana fakt, mana isboti, mana aka chala qoldirib, mana shag'alni mana to'rtta taylab qo'yib, ustini tuproq qilib tashlayapti. Mana ahvol ko'rib turibsizlarmi, mana Muzrabot tumanida mana shunday narsa bo'ladi, mana shunday narsalar, mana